Mana keyingi Nexia 2 avtomashinamiz. Yil 2013-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha akajon? 67 ming yurdim. 67 ming. O'zini radnoy. Mana do'stlar, Nexia 1 avtomashinamiz keyingi. Konditsioner qo'yilganidan do'stlar. Poligimiz bor do'stlar, rezinimiz Jetkisdan qo'yilgan. Pepsilarni ichib ketyapmiz do'stlar. Variantga qanaqa bo'ladi? Mana keyingi 06 avtomashina. Ishlash mumkin qilingan ekan do'stlar. Poligimiz bor. Mana keyingi 06 avtomashinamiz. Do'stlar, keyingi 06 avtomashinamiz. Mana keyingi 06 avtomashina. Keyingi Nexia 2 avtomashinamiz. Yil 2013-yil ishlab chiqarilgan. Endi videomiz hali tuzlashtiramiz. Xo'sh. Kraska toza. Kraskamiz 100% toza. Toza, javob. Rol prostaymi deymi? Prosta. Ha, men gidrolikni ko'rmayapman. Tanimiz bor bo'lsa, chaynagimiz toza. Metan 100 talik 90 talik. 100 talik, ya? 4 ta bor. Balon yangi 10. 4 ha 3 3 ekan 10 3 ekan 10 3 ekan 100 soyimiz toza dedik do'stlar kraskamizni. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yurgani qancha akajon? 67 ming yurdim. 67 ming. O'zini radnoy. Radnoy. Poligimiz yo'q, chiholimiz bor do'stlar. Arqa ko'rinishi. Pardalarimiz bor, yon tomonlarga pardalar qo'yilgan, chiholimiz ideal. Yilini 2000 9 yillik 13 13 13 ko'rdik ha 13 lavotdan aha 13 bitta qo'l bilan ilgan gado qancha baho qo'yilar ayga men qumqurganda aha qumqurgan mashinasi ha 68 bo'lsa qancha naqd akajon naqd kelar telefonni gaplashaveramiz solatdan jihoz nomini gaplashaveramiz 13 yil 2013 do'stlar yangi aha balalarimiz yangi 1 metr Ha do'stlar. Bemalol ko'rib olaveramiz. Temir metal 100 talik. 90 talik dedik, 100 talik. 90 talik ko'rishyapti. Ko'rib olaveramiz do'stlar. Telefon nomer aytamizmi? 90 lik. 249 96 89. 96 89. Shunaqa qilib telefon qilib bog'laveramiz do'stlar. Variant barter? Yo'q, naqd. Naqd. Do'stlar, Nexia 1 avtomashinamiz keyingi. Konditsioner qo'yilganidan do'stlar. Sonus motor. Rolimiz gidravlik, akkumulyatorimiz o'rtacha holatga o'xshayapti. Metan ustanovka qilingan chaynaklarimiz tozaga o'xshayapti. 55 deb 55. Yil 2005-yil ishlab chiqarilgan. Xo'sh, choklar, ovullari hamma-hammasi tozaga o'xshayapti. 55 qo'yib chiqamiz. Aha. 55 ming so'm baho qo'yilyapti. 13 lik balonimiz qo'yilgan. Variantga qanaqa bo'ladi akajon? Variantga hozir takam so'rab yuring. Variantga beramiz. Hozir so'rab takam so'rab yuramiz. Qanaqa variant bo'ladi akajon? Boshida necha beramiz sizga? 30dan oshiqqa 30. 30 beramiz aka, qolganini qancha yil muddatga olasiz? 3 oy. 6 oy. Gurnashamiz. 6 oyga do'stlar mana variantga Nexia 1 avtomashinamiz. Ishlamiz shunga qilingan. Eshitamiz chunki qilingan do'stlar. Xo'sh, 257 ming yurgan adashmasam. 357 ming o'xshayapti. Xo'sh, barimiz bor do'stlar, barimiz mana bor. Mexanika, audio tizimimiz ishlab turibdi. 3 chambarakli rol. Poligimiz bor do'stlar, rezinimiz Jetkisdan qo'yilgan. Pepsilarni ichib ketyapmiz do'stlar. Chiholimiz bor do'stlar, arqa ko'rinishi. Chiholimiz chotka, arqalarga pardalarimiz bor, yon tomonlarga pardalarimiz bor. Bir rasmni tashlaydilarmi akalaringiz? Qaysi bir avtomashinamiz do'stlar? Kraskamiz qayerlarga bor aka? Kraska kraska yo'q, bunda pitna bo'lgan, har xil joyi nuqta nuqta tegan. Tosh otgan shu kraska tegizib chiqilgan. Udar tegmagan. Udar yegan. Udar umuman yemagan. Udar vaqti yo'q. Variantga qanaqa bo'ladi aka? 30, qolgan 6 oy. Qanchaga kelishamiz? 55 gacha bu. 50 savdo bo'lgan, 50 dan oshirib yuramiz. Variantga 50 dan 55 gacha yollashamiz. Gado. Telefon. Aha, telefon nomerini aytamizmi? 90 lik. 90 lik. 042. 042. 8500. 8500. Shu raqamga telefon qilib bog'laveramiz. Keyingi 06 avtomashinamiz. Bu malla rang svet deylar, ha? Bu malla. 11 motor. Motorlarimiz 11. Metan 80 talik, 75. 80. 80 metan. Temir. Temir. Maravskoy mashinaligi uchun. Xo'sh, akkumulyatorimiz yangi. Akkumulyatorimiz yangi.
Motorda yog' yish yo'q. Balansimiz o'rtacha holatda 13. Diskaradnoy. Eshiklar shunga qilingan ekan do'stlar. Poligimiz bor. Rezinimiz bor do'stlar. Kojja chixollardan qilingan. Audio sistemamiz ishlaydi. Arka ko'rinishi do'stlar. Yon tomonlarga pardalar qo'yilgan Lada yordu arqa. Eshiklar ko'ryapsizlar do'stlar. Chotka eshiklar. Metasistentalik rad zapaska balonimiz bor do'stlar. Kratkamiz radnoy mi aka? Radnoy. Hamma yer. Yo'q, oldi qilingan. Oldi ozgina bor. Yili 89. Narxi. 25 million. Kam? Kam kelishamiz, kelishgan. Past charmi 20 dan. 20 dan chiqmaydi. 20 dan chiqmaydi. Baland. Telefon nomeri. 97. 7 tilik. 553. 553. 3281. Shu raqamga telefon qilib olganingiz, variant paket. Faqat naqd. Gay. 5 million yetmay qolsa bir oylarga. Ko'ramiz. Bilmasamiz-a, bir oylarga do'stlar 5 million yetmay qolsa telefonlarni qo'llayamiz. Mana keyingi 06 avtomashinamiz. Bu malla sveta, shokolad sveta deyiladi. Choka deyiladi. Rangni turi ham ko'pda aka. 11 motor. 11 motor. Akkumulyator yangi. Metan 80 tali. Temir. Kali. Balon yangi 4 ta. 13. 13'lik 4 ta balon diski yangi. Beshta. Eshiklarimiz shunga qilingan do'stlar. Antennalarimiz ham qo'yib turasan. Fantani menga bermay ich qo'yishsin aka. Ha, tugabdi aka. Gal yo aka. Do'xolasa sotsak bitta ochamiz ha. Barlarimiz bor do'stlar. Poliklarimiz chotki idealdan qilingan do'stlar. 4 chambarakli rol. Signalimiz bor do'stlar. Audio sistemamiz ishlaydi. Poligimiz do'stlar chotkidan qilingan, rezinlarimiz do'stlar mana bunaqa chotki ideal rezinlardan qo'yilgan. Chixolimiz do'stlar ideal, uddar chixollarimiz. Chetki kosha do'stlar o'tiradigan joyimiz yumshoq materiallardan qilingan. Eshiklarimiz shunga qilingan dedik. Tom qismimiz ham shunga qilingan do'stlar. Xo'sh, oynalarimiz bor. Chotki ideal, chotki degan mashinalarimizdan aka hollar mana. Arqalarimiz shunga tanel qilinmayapti. Yon tomonlarga pardalar qo'yilgan. Yili necha dedik aka? 81 yil. 81. Xo'sh, narxi? 23. Arqamiz charchabdi sal balonimiz. Shuni almashtirib olishimiz kerak ekanda oldimdan arqani. Zapaskamiz qo'shib beriladimi aka? Zapaskamiz qo'shib beriladimi? Zapaskalarimiz, zapaska balonimiz qo'shib beriladi do'stlar. Mana xo'sh, metan balonimiz 80 tali. Temir. Tokos sevita do'stlar. Idealni qilingan. 23 million so'm aka, mana shu mashinani bemalol ko'ring. Aylanib, o'rgilib, uni bu yoqdan o'tib ko'ring akajon. 81 yil ishlab chiqarilgan 23 million so'm baho qo'yiladi do'stlar. 06 avtomashina. Dem malol mana aylanib o'rgilib ko'rib olaveramiz do'stlar. Meta. Kam ko'sti yo'q. Prayto'ralik aka, telefon nomeri ayting. Telefon nomeri ayting. 88. 88. 848. 888. 88. 88. Do'stlar, mana ideal ichki holatni bemalol ko'rib olaveramiz. 06 avtomashinamiz. Balonlarimiz yangiga o'xshayapti. 13 qarashmasam. 13. Motorimiz 03 mi akajon, necha? 6. O'zini radnoy. Gayo. Metanimiz 80 talik, 65 talik, 75 talik temir. Yili 95. Ishlamiz. Shunga qilinmayapti do'stlar. Poligimiz bor, chixolimiz bor do'stlar. Poligimiz bor, chixolimiz bor, barimiz bor do'stlar. Salon ko'rinishi. Arqa ko'rinishi do'stlar mana. Pardalarimiz bor, chixolimiz bor dedik.
Narx qancha qo'yilyapti? 22. Bo'la joy aka oxirgi narx. Oxirgi narx, ha? Telefon nomer aytamizmi, chat emasmi? 93. 222-23. 202? Ha, 222-03. 21-33. Raqamni telefon qilib qo'ydim. Dostlar, mana bemalol o'tiring. Metan stanovka qilingan. Do'stlar, 011 motorimiz qo'yilgan ekan. Metan stanovka qilingan 65 talik maka metanimiz. 80 talik temir. Eshitlar shunga qilingan. Eshitlar shunga qilingan do'stlar. Audio sistemamiz ishlab turibdi. 4 chambarak rul. Chetki, xo'sh, rusmamiz bor. Xo'sh, 4 talik, 5 talik qarabka. 5 talik. 4 talik, ha? Xo'sh, polik qilingan rezinimiz bor do'stlar. Chiholimiz idealidan. Arqalarimiz pardalar qilingan. Audio sistemamiz ishlab turdik. Yili 81. Kraskamiz 0. 0 qildan 0 dan qilingan. Baha baha qancha qo'yilyapti? 15. Kam? Kam bor-a? Kam qanday qayerda bor aka? Kam ham hayotda yordam kerak bo'ladi. Gal, bosish kerak. Bosish kerak bo'ladi. Raqamda muammo yo'q. Muammo yo'q. Variant. Variant bo'lmaydi. Yo'q, na. Gal. Telefon nomer. 93. 764. 764. 36-37. Shu raqamga telefon qilib bog'laymiz do'stlar. Mana 06 avtomashinamiz. Idealdan so'ragan ekanmiz. Do'stlar, mana 06 avtomashinamiz. Yon tomonlarini ko'rib o'tamiz. Arqalar mana do'stlar. 2006 avtomashinalarimiz. Arqa holatini ko'radigan bo'lsangiz, zapiskamiz bormi yo'qmi aka? Zapiskamiz bor. Qo'shib beriladi, ha? Qo'shib beriladi. Yo'q. Tag qismlari tek qismlar yaxshi holatda. Zapaskamiz bor, zapaskamiz qo'shib beriladi. Metanimiz.